So'nggi vaqtlarda mamlakatimiz hududida yosh qizlarga va ayollarga bo'lgan zo'ravonlik holatlari ortganligi barchamizga ma'lum. Yoki tarmoqlar rivojlanib bunday ma'lumotlar yuzaga sizib chiqa boshladi. Endi esa bunday mash'um xabarlar dunyoning boshqa mamlakatlaridan ham kela boshladi. Ya'ni o'zbek millatiga mansub shaxs yosh qizlarni zo'rladi. Yoki o'zbek fuqarosi ayollarga tegajonlik qildi kabi mazmundagi holatlar. Bundan bir oycha oldin Shimoliy Qozog'iston viloyatida o'z farzandlarini zo'rlagan O'zbekiston fuqarosi umrbod qamoq jazosiga hukm qilinganligi to'g'risida mahalliy nashrlar xabar bergan edi. Unga ko'ra, sud sodir etilgan jinoyatning xususiyati va ijtimoiy xavflilik darajasi, ishning holatlari, aybdorning shaxsini hisobga olgan holda eng og'ir jazoni tayinlash zarur degan xulosaga kelgan. Jinoyat ishlari bo'yicha ixtisoslashtirilgan tumanlar aro sudi hukmiga ko'ra ushbu shaxs umrbod qamoq jazosiga hukm qilingan. Sentyabr oyida esa millatning dog'i Tokyo tumanlarining birida harakatlanayotgan avtobusda o'rta maktab o'quvchisiga nisbatan axloqsiz harakatlar qilganlikda gumon qilinib, qo'lga olinganligi haqidagi xabar. Rossiyadan kelayotgan shunga o'xshash yangiliklarni-ku aytmasa ham bo'laveradi. Kecha esa Qashqadaryoda qishloq vrachlik punktiga ko'rik uchun kelgan ayolga jinsiy aloqa qilish taklifini bergan shifokor qamaldi. Tafsilotlarga ko'ra, joriy yilning 27-oktyabr kuni Qamashi tumani Qamay MFYdagi 47-son QVPga ko'rik uchun kelgan ayolga u bilan jinsiy aloqada bo'lsa, har oyda 1 million so'mdan oylik berishni aytib, shaxvoniy shilqimlik qilgan. Natijada ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 41-1 moddasi 1 qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir qilgan. Sud hukmiga ko'ra, huquqbuzar ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 41-1 moddasi 1 qismi bilan unga nisbatan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi hamda 247.500 so'm davlat foydasiga pul undirish tayinlandi. Ayollarga bo'layotgan bunday munosabat balki ushbu jins vakillarini kamsituvchi va ko'p xotinlikni targ'ib qiluvchi ma'ruzalar ta'siridir. Biz shunchaki taxmin qilishimiz mumkin xolos. Bizni kuzatishda davom eting hamda ushbu videoni yaqinlaringizga ulashing. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.